ayol ranjiganda quchoqlash kerak. Bitta so'z kam unga, ikkitasi esa ko'p. Ayol bu go'dakdir, ulg'aygan go'dak. Ayol doimo haq, bahslasha ko'rmang. Ayol ranjiganda quchoqlash kerak. Janjalmi? Ketdim uydan halovat. Taq etib qo'yilsa piyola choynak. Sovigan choyda hech nima erimas, hatto novvat. Ayol ranjiganda quchoqlash kerak. Gumonlar o't yoqsa o'chog'ingizda. Qo'zg'olon ko'tarar oshiq u yurak. Muz ham erimasmi quchog'ingizda? Ayol ranjiganda quchoqlash kerak. Bitta o'pich bilan yana xoqonsiz. Qulga aylanadi malika beshak. Qolmayin desangiz iloj imkonsiz. Ayol ranjiganda quchoqlash kerak. Sizdan yaxshisi yo'q desa bo'ladi. Faqat sizni deya uradi yurak. Shu zahot zilzila bo'ron tinadi. Ayol ranjiganda quchoqlash kerak. Minglab va'dalarga ishonmas hargiz. U qatra mehrni mushtoq kutadi. Osmondan oy olib berolmasangiz, mahkam bag'ringizga bosing. Shuni o'zi yetadi.